Ya, assalomu alaykum, shepim. Menga qaralagacha, hozir bitta katta shep keladi. Ya, sizdan ham katta shep bormi, shepim? Ishing bo'lmasin, o'sha katta shepni yaxshilab mehmon qilasan. Keyin oxirida mana shu hujjatlarga qo'l qo'ydirib olasan. Tushundingmi? Bo'ldi, yes qilamiz, shepim. Ya, assalomu alaykum, shepim. Qadamlariga hasanot, oyoq tagiga krokodil terisidan terisi olaymi? Shepim, muncha kelishgansiz, dunyo go'zali emasmisiz, shepim? Biron kun vaqtingiz bormi? Nimaga? Tushimga kiring, shepim. Shunday yaxshi ko'rdim sizni. Yuring. Mehmonim bo'ling, shepim. Yuring, yuring. Yoping. O'zim yopaman, shepim. Avvalo bo'lmang. Yuring, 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 yuring. Mayli. Qani, keling, shepim. Qo'ying, Keling, xijolat keling, keling, shepim. Sochingizni kim olgan, shepim? Leonardo Di sartarosh olganmi? Shepim, siz oyga tik qaramang. Nimaga? Oy uyalib qoladi husnidan. Shepim, nima ichasiz? Oddiy bezga suv bo'ladi. Yo, oddiy bezga suvni oddiy insonlar ichadi. Siz Mojito Ice Tea ichasiz. Mojito Ice Tea studio. Shepim, nechinchi yilsiz? 98. Yaxshi ham urush payti tug'ilmagan ekansiz, shepim. Voy, nimaga? Sizni hozir ko'rmagan bo'lardim, shepim. Baxtimga tiriksiz. Sheplarni shepi, qalbim ardog'i, nima yeysiz? E, nima bor o'zi? Garizon restoranida yo'q narsani o'zi yo'q. Yevropa ovqatlaridan tortib o'zimizni milliy ovqatlargacha bor. Ani kitni ani ustidan sho'rva ichasizmi? Ha, bo'lsa olib keling, ichaman. Kit yo'q dedi hozir. Kesin qilib beraman, xo'p? Ungacha Buxarskiy vag'uriy bilan Buxarskiy shashliklardan mazza qilib yeng, bular hozir trendda. Voy, bu televizordagi chiqqanmi? Yo, bu televizor emas, blogerlar reklama qilgan. Ha, bitta yeb ko'raymi? Yeng, yeng, yeng. Чисто buxorskiy. Shepim. Mana qarang, o'zi nima maqsadda mani bunaqa olib keldingiz bu yerga? Mani maqsadimmi? Ha? Shepim. Mana shu hujjatga bitta qo'l qo'ysangiz bo'ldi. Ha, bunga shep qo'yadi. Siz kimsiz? Ha, man shep shopirkuman. Shep qayerda? Ha, shep mashinada o'tiribdi. Man tushdim. Ey, shoshmang desam, qo'limdan tortib ketyapti. Shepni ochmoqchi edim eshigini. To'xtang, mana shu yo'li zo'r ekan. Qo'y! Qo'y! Nechinchi yilsan? 98. 41-yilda tug'ilib, urushda o'lib ketsang bo'lmasmidi? Qani? Esimdan chiqib ketib qoldi. Shepim. Ye, sheping o'lib qopti-ku. Qayerda yuribsan? Haligi shep anaqa. Ya, assalomu alaykum. Yuzidagi nurini qarab, bu shepdi. Shepim, bitta mana shu hujjatga qo'l qo'yib bering. E, пошел. Bo'ldi, tushundim. Qolganini aytmang. Tushundim nima demoqchiligingizni. Yo'q, kelsan. Borda yegan inshootini to'la. E, siz hali ketdi go'shtdan sho'rva qilib bermoqchi edingiz-ku. Qurtdob ye. Ha. O'zi ketim chiqib yotibdi. Men ko'p o'ylab yotib, orzularim sari harakat qilishga chog'landim.